Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Embraco hamda Huawei kompressorlari haqida gaplashamiz. Kelinglar, avval Embraco va Huawei kompressorlari qayerda ishlab chiqariladi? Birgalikda tanishib olamiz. Embraco kompressorlari butun dunyo tan olgan kompressor, sifat timsoli. Bu kompressorlar Braziliya, Slovakiya hamda Xitoyda ishlab chiqariladi. Embraco tarixi 1971-yilga borib taqaladi. Ya'ni 1971-yildan hozirgacha Embraco butun dunyoda eng sifatli kompressor bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Embraco brendi O'zbekistonda ham yaxshigina tanilgan. O'zbekistondagi yagona distribyutori bu Astechrev hisoblanadi. Ana endi Huawei kompressorlariga kelsak, bu kompaniya Xitoyda 1990-yilda tashkil topgan. Hozirgacha esa butun dunyoda o'z o'rnini topib kelayotgan yuqori kompaniyalardan hisoblanadi. Eng e'tibor qiladigan joyi, Huawei brendi, ya'ni mahalliy brend emas. Bu brend aynan Xitoy Respublikasining brendi hisoblanadi. Huawei kompressorlarini O'zbekistonda ham siz-u biz tanigan katta-katta kompaniyalar ham aynan o'z mahsulotlariga qo'yishadi. Bunga qiyos Artel bo'la oladi. Artel deganda bizda как раз Artel bormidi? Холодильник. Olib chiqinglar, bitta ko'rsatinglar. Mana, kadrda uzmaymiz. Bitta olib chiqsin. Mana shu yerda turib turaman. Kadrdan chiqmay turaman. Olib kelinglar. Kadrdan chiqmay turaylik. Olib kelmay. Yo'q, olib keling, olib keling. Qo'ying. Rahmat. Xo'p, endi mana ko'rishlaringiz mumkin. Artel холодильнigi ko'rsatib oling. Changini tortib olaylik. Changi bilan. Shu holatda, tabiiy ishlab turgan holatda mana Artel холодильниклari hamda endi e'tibor beramiz. Xo'p, mana заводской пайка eshitib bo'lmagan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Milliy brendimiz Artel zavod ham mana shu Huawei kompressorlardan foydalanib kelmoqda. Biz sizlarga ham aynan qo'rqmasdan mana shu Huawei hamda Embraco kompressorlarni tavsiya qila olamiz. Astechrevga aloqaga chiqinglar. Butun O'zbekiston bo'ylab xavfsiz, tezkor yetkazib beramiz. Ishlab turganini ham ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ldi. Bismillah. Mana kompressor, mikrofon ko'rishlari mumkin. Bizda hammasi haqqoniy. Mana bu internetda ishonma u bu deydi. Yo'q, unaqasi yo'q. Biz 100%li sinovdan o'tgan va ishonchli mahsulotdan sotamiz. Shuning uchun biz mijozlarimiz ko'nglidan mana shu 12 yildan beri joy olib kelamiz. Sizlarni ham albatta hamkorlikka chaqirib qolamiz.